Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Moskvadan avtovokzaldan Toshkentga qarab yo'lga chiqib ketayotgan avtobusimiz davlat tomonidan qo'yilgan. Mana akalar, ekranlar ishonch raqamlarini qo'yamiz, murojaat qilinglar. Hozir ichki holatlarni ham ko'rsatamiz akalar. Aziz vatandoshlar, mana aytganimizdek ichki holatiga kirdik. Mana akalar, ichki holati ideal holatda. Konditsioner, zaryadkalari ishlaydi, xudo xohlasa akalar. Aziz vatandoshlar, kimda kim shunday komfortli avtobusda Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga, Moskvadan Chimkentga ketadigan aka-ukalarimiz bo'lsa, mana murojaat qilinglar, ekranlarga ishonch raqamlarini qo'yamiz. Murojaat qilib kelaverasizlar aka-ukalar. Mana shunday go'zal avtobuslar akalar. Yana nima kerak aka? Mana sidinalarimiz yotadi, ishlaydi, hammasi zo'r mana. Bu tomonga chiqadi mana. Kengayadi. Komfortli avtobuslar aka-ukalar, kelsanglar mana murojaat qilsanglar, batafsil narx-navolarni ham aytamiz aka-ukalar, yuklarni ham aytamiz, necha kilo olishini, necha kilo olishinglarni aka-ukalar. Dokument to'g'risida ham gapiramiz aka-ukalar.